Hammaga salom, sizlar bilan bugun men Grok PM. Kanalim nomi asli ismim esa Elbek. Bugun sizlar bilan biz mana shu Minecraftda Spectre modda Minecraftda nimalar bor, nima yo'q, xullas o'rganib chiqamiz. Xo'sh, albatta video boshlanishidan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Chunki biz yaqin orada 5000 obunachiga erishishimiz kerak. Xo'sh, Spectre modga o'tamiz. Okay. Spectre modga o'tdik. Endi bemalol bloklarni ham orasidan yursak bo'ladi. Xo'sh, bu yer tagi mana bu yerda kon bor ekan. Kon. Ana yerda respawn mana shunaqa narsa bor. Xo'sh. Mana shu yerga tushib ko'ramiz. Mana shu yerga kreativga o'taylik. Screenshot qarmi. Xo'sh, ana kreativga o'tdik. Mana bu yerda temir bor ekan. Rostayam bor ekan-ku. Shuda kattaga o'xshabdi. Bu yerda creeper. Bizga hozir mash'ala kerak. Qidiraylik, ana torch bo'lsa kerak menimcha. Biz qidirib ko'ramiz. Mana chiqdi. Torch ekan, to'g'ri aytgan ekanman. Hop, yoritaylik qorong'i. Okay. Kattagina kon ekan. Mana railslar. What the heck? Tugadi. Qandaysiz? Mana it nas bosganlar, harakatlar. Faqat bir endi yaxshi hayot kechiraman deganda atrofimga bitikdi. Mash'alani qo'yib tashlaylik, seroq. Mash'aladan ko'p narsa yo'q. Kam narsa yo'q. Bekorchi o'sha. Hamma konni aylanib chiqish kerak. Nima bola bu yoqda faqat o'rgimchaklar spawn bo'lgan. Juda ham ko'p ekanlik o'rgimchak, to'g'ri. Nima sekinlashib qoldim. Hamma ushlab turibdi ekan. Loylar. Bir to'da loylar. Hop, qo'yman yerga. Albatta do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki eng katta maqsadlarimizdan biri bu 5000 obunachiga erishish. Shuning uchun like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat. Xo'p, davom etamiz ko'rishni. Bu yerda yana bitta creeper bor ekan. Xo'p. Mana bu yerda Spectre modga o'taylik. Yana aylanib ko'raylik mana bu yoqlarni. Aytgancha bunda Warden yo'q bo'lsa kerak. Chunki bir versiya ham 1.16.5-versiya. Ularda Warden bo'lmagan. Mana bu yerda dengiz bor ekan. Tepaga dengiz. Ana bor ekan. Bilmaydi, cho'kkan kema hozir tekshirib ko'ramiz. Qiziqishga. Xo'p, hozir sandiqni topishimiz kerak. Okay, mana bitta sandiq. Loyning ichida hech narsa yo'q ekan. Xo'sh, davom etamiz qidirishni. Ikkinchi sandiq ham bo'lishi kerak. Bu birinchi sandiq edi shekilli. Bu birinchi sandiq ekan. Ikkinchi sandiq qayerdadir, shu yerda bo'lishi kerak. Mana. Tepada ekan, mana bir. Oh yeah baby. Shuncha temir, ikkita emerald ham bor ekan. Hozir olib olamiz, hamma temirlarni olamiz. Xo'sh, mana bu yerda lava bor ekan. Asosan olmoslar lava bor joyda bo'ladi. Olmoslar ko'proq lava bor joyda uchraydi. Mana bu yerda kon bor ekan. Xo'p, mayli, davom etamiz. Yuraveraylikchi. Mana bu yerda buncha lava ko'p, juda ham ko'p ekan lava. Xo'sh, ana yerda bedrocklar ham bor ekan. Xo'p. Mana bu yerda oltin ekan. Mana bu yerda temir, ko'mir, mana bu ko'k nima? Bilmadim, davom etamiz. Mana bu yerda ko'mirlar bor.
Shunaqangi yerlarda olmos bo'lish kerak edi. Mana. Man Alloy anada tagida ekan, lavani tagida ekan u ham. Ha, mayli. Buni olish uchun menimcha ustidan suv qo'yib, obsidiantga aylantirib olish kerak deb o'ylayman. Ha, mayli. To'xtanglar, mana bu yerda kreativ o'tsak yonib ketar ekanmiz. Shuning uchun spektr modiga o'tib qo'yamiz. Xo'p. Davom etamiz. Mana bu yerda bedrock, mana bu yerda esa olmos yana. Buni tagida, lavani tagida. Xo'p. Mana bu ko'k nima? Mana bu yerda olmos bor ekan. Qani mana bu kreativ o'taylik. Qancha ekan? Faqat ikkitami ekan yo, boshqalari ham bor. Mana bu reels qo'limga qayerdan keldi? Ha, boyna konga tushganimda kelgan bo'lsa kerak menimcha. Xo'sh, yo, bor yo'g'i 2 dona olmos bor ekan, xolos. Qaysidir igrok mana shu yeb qolsa naqd omadi kelmaydi o'zi ham. Xo'sh, spektr modga o'tamiz. Xo'sh, atrofni aylanib ko'zdan kechiramiz. Mana bu yerda yo'qmikan? Yo'q ekan. Mana bitta lekin loy bor. Nimaga bilmadim. Xo'sh, mana bu yerlarda kattaroq shaxtalar borga o'xshaydi. Ketaveraylikchi, bir qiziqroq hodisaga guvoh bo'lib qolarmiz balki. Mana bu tepamiz botqoqlikmi yoki prostiga o'tlar bormikan? Mayli, biz hozir ko'ra olmaymiz. Menimcha savanna bo'lsa kerak. Chunki g'alati daraxtlar, sarg'ishroq. O'shandan bilib olsangiz ham bo'ladi. Hop, FPS 400, 300, 200 atrofida. Itago eng past grafikada 300-400 FPS bo'lmasa ham 6 chunk, 7 chunk, 8 chunklar atrofida. Kompyuter slabey bo'lgani uchun shunday qilib qo'yib nastroyka qilingan. Albatta sizlar menga aktiv bomba qilib yorib berib, shu 5000 obunachiga erishib qo'ysanglar, 5000 obunachi qilib bersalar, yangi kompyuter olib, bundan-da zo'r kontent yuritamiz bolalar. Xo'sh. Tepamizda dengiz bor ekan. Dengiz pastdan xuddi bir osmondek ko'rinyapti. Ana bulutlar, menimcha bulut bo'lsa kerak ular. 48, 66 FPS, 68, 46 buncha o'ynab, buncha emasga tushib qoldi. Ha, bo'ldi, ko'tarildi. Xo'sh. Ko'raylikchi. Mana bu yerda botqoqlik bor ekan. Tepaga chiqamiz. Mana bu yerda lava bor. Okey. Bu joy nima deb ataladi bilmadim. Buni yaxshi joyga o'xshayapti. Botqoq bor joyda ko'proq lava bo'ladi, lava bor joyda esa olmos bo'ladi. Xo'p, hozir menimcha videoni shu joyda tugatsak ham bo'ladi. Albatta videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki 5000 obunachiga erishimiz kerak. 5000 obunachidan so'ng har xil kontentlar yoki qiziqarli videolar chiqa boshlaydi albatta. Videoga like bosinglar. Xayr.